barchaga salom. Siz Top 3 News kursini tomosha qilyapsiz. Bugun biz sizga o'zimiz o'tkazgan so'rovlardan kelib chiqib, 2017-yilning eng ommabop 3 smartfon haqida xabar beramiz. Bu so'zlarimizni eshitib, hey, albatta, iPhone'ning 7-si yoki 8-i yoki bo'lmasam Samsung Galaxy S7, S8 smartfonlari bo'lishi mumkin deb o'ylashingiz mumkin, lekin natijalar boshqacha. 2017-yilning eng ommabop smartfon nominatsiyasining 3-chi o'rnini Samsung Galaxy G5 smartfoni egalladi. Chunki u o'zbek bozorida ancha mashhur, ham sifatli, ham arzon. 2016-yilda chiqarilgan versiyasi ham, 2017-yilda chiqarilgan versiyasi ham bir-biridan qolishmaydi. Ko'ramiz endi 2018-yilda ham bu smartfon chiqarmikan. Bu smartfon chiqishi bilan ko'pchilikning ko'nglidan va cho'ntagidan joy oldi. Narx ham qimmat emas. Narxga nisbatan qaraganda sifati ancha yuqori. Ana endi navbat 1-chi o'ringa keldi. Kursimiz boshida aytib o'tganimizdek, biz har bir o'rinni aniqlash uchun so'rovlar o'tkazdik. Keling, quyidagi video lavhani ko'rib, 1-chi o'rin qaysi smartfon egallaganini aniqlab olamiz. Kechirasizlar, siz uchun eng yaxshi smartfon qaysi biri? Xiaomi Redmi 4X. Siz uchun eng yaxshi smartfon qaysi biri? Xiaomi Redmi 4X. Kechirasiz, siz nima deysiz? 2017-yilda chiqqan eng yaxshi smartfon qaysi biri bo'ldi? Siz uchun qaysi biri? Men uchun hozir ko'pda telefonlar, endi yoqqani Xiaomi telefonlari deb o'ylayman. Aynan qaysi modeli Xiaomi ko'p telefon chiqardi? Menimcha Redmi bo'lsa kerak, Redmi X4. Siz uchun eng yaxshi smartfon qaysi biri? Smartfon iPhone bo'lsa kerak. Aynan qaysi model iPhone? iPhone 7-da. Yaxshi qiz, siz uchun eng yaxshi smartfon qaysi biri? Smartfonlarga keladigan bo'lsak, Samsung 4. Samsung 4? Samsung Note 4. Rahmat. Kechirasizlar, siz uchun eng zo'r smartfon qaysi biri? Xiaomi Redmi 4X. Sizda? Redmi Note 4X. Rahmat katakon. Ko'rib turganingizdek, 2017-yilning eng ommabop smartfoni deb Xiaomi kompaniyasining Redmi 4X smartfoni bo'lib chiqdi. Chiqqaniga hali 1 yil bo'lmagan bo'lsa-da, bu smartfon juda katta tezlikda mashhurlikka erishdi. Qiziqarlisi shundaki, u qimmat bo'lmasa-da, mana-man degan qimmatbaho smartfonlar bilan bemalol bellasha oladi. Yaqinlaringizga yangi yil uchun nima sovg'a qilishni bilmayapsizmi? Axir siz bizni tomosha qilyapsiz. Sizga eng ajoyib sovg'alar haqida ma'lumot yetkizdik. Shulardan birini sovg'a qilsangiz, yaqinlaringiz uchun unutilmas yil bo'lishi aniq. Yangi yilda qilgan barcha niyatlaringiz, orzu-umidlaringiz ushalishini tilab, Top 3 News kursi ijodkorlari nomidan sizni tabriklab qolamiz. Keyingi yilda ko'rishguncha, xayr!